Bir odam ko'chada ketayotsa, ota ona sotiladigan e'lon turgan emish. Hayron qolibdi. Bu e'lon, ota ona ham sotiladi, mebel sotiladi, uy sotiladi. Qarabdida, yaxshilab o'qisa, telefon raqamlari ham turganmish. Ota ona sotiladi. Telefon qilibdi: "Assalomu alaykum, e'lon tushib qoldi ko'zimga, ota ona sotiladi degan ekan. Shunda otam ham yo'q, onam ham yo'q, olmoqchi edim, shunga telefon qilgandim desa, keling", debdi. Uyda adresini aytibdi. Haligi ham uyga kelib, pulni olib, to'g'ri boribdi. Qarasa, bir hashamat uy turgan emishda. "Adashdim shekilli", debdida. Endi qaytib ketmay deb qo'ng'iroqni bossa, haligi odam eshikni ochibdi: "Assalomu alaykum, e'lon bilan keluvdimda, ketayotsam, ko'chada e'lon ko'rib qoldim, ota ona sotiladi degan. Shunga otam ham yo'q, onam ham yo'q. Xudodan shunaqa zo'r qilardim, ertalab tursam, so'rida bir to'ldirib otam bilan ona turgan bo'lsa, bitta duo olib ketsam, qaytib kelsam, ota onam bo'lsa, hajga jo'natsam, olib kelsam, yutug'imni aytsam, boshqa qilsam deb yurardim. Lekin uyinglarni ko'ryapman, mani unaqa uyim yo'q, man bir oddiy odamman, faqat pul ortiga yig'ib qo'yuvdim. Shu e'lonni ko'rib, o'sha kundan beri uxlamayapman. Yana noto'g'ri tushunmang", desa, "Yo, ichkariga kiring", debdi. Ichkariga kirib, shunday o'tirgan ekan: "Man g'alati bo'lyapman, bunaqa hashamatli uyda o'tiribman, mani unaqa pulim yo'q", desam, "Siz bizni sotib olib bo'ldingiz. Sababi shu e'lonni berganimizga 8 yil bo'ldi. Birinchi bitta odam telefon qildi, u ham bo'lsa siz." Siz 8 yil ichida. 8 yil ichida biz er xotin turib farzand ko'rmadik. Erimga aytdim, bolasi olaylik desam, yo'q dedi. Erta bo'lar, indin bo'lar farzandimiz, ancha kutib qoldik. Yoshimiz katta bo'lib, keyin ba'zan eshitib qoldik, boqib olgan bolasi ham ota onasini qidirib ketib, mensimay qo'ygandan keyin uylanib turuvdik. Shu e'lonni bir tavakkal qilib berdik. Bizga ota onam deydigan, ota onani qadriga yetadigan, ota ona nimaligini bir sezadigan, ota onaga muhtoj bo'lgan bir farzandga biz ota ona bo'lsak deb e'lon beruvdik. Birinchi qo'ng'iroq qilgan, siz bizni sotib oldingiz degan ekanda inson. 8 yil ichida. 8 yil. Inson hayotda ma'no qidiradi, ma'noni teskarisi onam so'zida madad. Birdan birovga ishingiz yurishmay qolsa, bir narsa qilsa, madad kuch qidirasiz. Madadni ruchkada yozib, teskari o'qing, dadam so'zi kelib chiqadi. Hayotni ma'nosi onam, hayotni madadi dadam. Sog' bo'ling. Rostdan urib ko'ringlar. Insonni hayotda ota onasi bo'lmasa, oilasi bo'lmasa, mingta erishgan yutug'i bir tiyin. Kim bilan bo'lishadi u? To'g'ri. Hech kim bilan. Man xotinimga aytaman: "Xotin, mayli, odamlar reytingini qilib, mana falon xit paradda birinchi o'rinda, uni biz er xotin oilaviy xit paradda birinchi o'rinda tursak bo'ldi", deyman. "Oilaviy reytingda baland bo'laylik". Erta o'sha aytgan narsa hammasi bolangizga ham qaraydida. Bu qushni ko'ramizda, o'shanga qarab qilig'izni qiladi. Hayvonga ikki uch marta qiliq qilsa, hayvon ham qilyapti, u ham ko'rganini qiladida. Shu uchun bolalarga baribir o'rnak bo'lasizda, o'sha narsa qilishingiz. Man o'sha yerda she'rni ko'p aytganman ko'rsatuvda. Keling, yana eshitaylik she'rni. Men o'sha aktyorman, o'sha gunohkor, sahnada tug'ilib, o'limin kutgan, mingta hurliqoga sevishin aytib, mingta hurliqoni qarg'ish tutgan. Yig'layman shaharda, o'tguvchi yo'q, faqat ko'z yoshlarga to'ladi xonam. Qishloqqa qaytdik, yig'laydi har gal, tushlarimga kirib xokisor onam. Kechirgin, onajon, qaytolmayman, qolaman deb va'da berdim kimlarga. Men o'sha aktyor, o'sha gunohkor, kulchangni almashgan oyimchalarga. Hayot bu teatr, hayot bu kino, har kun rol o'ynaymiz takror va takror. Onajon, bu dunyoda har bitta odam o'zi bilmasida yaxshi aktyor. Men o'sha aktyorman, o'sha gunohkor, kimnidir azoblab, o'zim quvnayman. Ey Xudo, ertaga yoningga borsam, farishta rolini qanday o'ynayman? Unda o'yning farishtani rolini rostdan o'ynolmaymiz. Keyin bolalarimiz katta bo'ldiku hozir. O'zimga kecha yaqinda she'rni qildim turib, G'ulomjon Normat degan shoirimiz she'rlari. She'r haligi xotin bugun mana shu o'tirgan joyda, bolalarimiz televizor ko'rib turibdi, yaqinlarimiz, o'shalarga hammaga aytaman: baribir er xotin ko'p oilalarda shunaqa sinalgan bo'lib o'tgan. Bundan keyin ham o'ylatadi. Boshida eridan xotin erini rashk qilib yuradi, eri xotinidan husnidan xato qidirib yuradi, boshqa narsa qilib qoladi. Oxiri bolalar katta bo'lgandan keyin bir biriga suyanib qoladi. Bir-biridan yaxshisini topolmay qoladi. Kecha qarasam, Instagramda bitta rasm kelibdi. Chol kampirni ushlab, orqadan rasm, uzoq bir yo'lda ikkalasi ketyapti, hech kim yo'q. Kampir yetaklab ketyaptimi cholni? Yo'q, chol kampirni qo'lini ushlab ikkalasi ketyapti, tamom, boshqa hech kim yo'q. Baribir shu ikkalasi qoladida, uzun yo'l. O'shanda man aytdim, she'rda aytamiz dedim. O'g'limiz alqomat, qizimiz gulyuz, hali nevaralar quchamiz rayhon, hovlimiz so'riga ilib arg'umchoq, ularga qo'shilib uchamiz rayhon. Hali to'y qilamiz, keladi kelin, qadoqli qo'llaring mayin bo'ladi. Uyg'onsang ko'chaga sepilgan suvlar, dasturxonda non choying tayin bo'ladi. Uy sotib olamiz kichik o'g'lingga, unda bilim yaxshi, unda shasht yaxshi. Mehmon bo'lamiz haftada, oyda, bunda huzur yaxshi, bunda gasht yaxshi. Soching oq bo'ladi, mening soqolim. Uyimiz uyimizdek bo'lib ketadi. Biz bilan arg'umchoq uchgan navarang bo'yi bo'yimizdek bo'lib ketadi. Chol kampir bo'lamiz, hassa tutamiz. Xudodan shu kuni so'radim bizga. Suyunchi pul beramiz, yoshimga yet deb nafaqa pulimiz keltirgan qizga. O'g'limiz tog' qadli, qizimiz gul yuz, hali nevaralar quchamiz rayhon. Uyimiz so'riga ilib arg'umchoq, ularga qo'shilib uchamiz rayhon. Bravo. Hammamizga shunaqa chiroyli hayot nasib qilsin. Qarang, qanaqa yaxshi niyat.